Bu mehnatsevar inson 1963-yil 4-fevralda Toshkent viloyatida tavallud topgan. Otasi til adabiyoti o'qituvchisi bo'lganligi sababli bu iste'dodli bola maktabda o'tkaziladigan ijodiy kechalarda ham doim faol qatnashar edi. U nafaqat gumanitar, balki aniq fanlarni ham yaxshi o'zlashtirib, a'lo baholarga o'qigan. Bolaligidan qanday kasb egasi bo'lay degan savol uni doim o'ylantirar edi. Dastavval u shifokor bo'lishni orzu qilgan. Biroq kunlarning birida ajoyib xayolparas filmini suratga olish uchun O'zbek film ijodkorlari Qibray tumanidagi O'nqo'rg'on mahallasiga tashrif buyurdilar. Va bu qopqora qoshli faol bolakay rejissyorlarning e'tiboriga darrov tushib, o'zining ilk epizodik rolini 13 yoshida ijro etadi. Shundan boshlab kino olamiga maftun bo'lgan bu yigit Toshkent davlat teatr va rassomchilik institutiga o'qishga kiradi. Institutni imtiyozli diplom bilan bitirib, 1987-yildan O'zbek film kinostudiyasida rejissyor assistenti bo'lib ishlagan. Shu bilan birga bu izlanuvchan inson o'zini aktyorlik sohasida ham sinab ko'rish maqsadida filmlarda suratga tushishni boshlaydi. Mahoratli aktyor bo'lishiga qaramay, uning oliy maqsadi o'z rejissyorlik filmlarini olish edi. Va nihoyat 40 yoshida u o'zining ilk yodgor deb nomlangan rejissyorlik filmini suratga oladi. Shundan boshlab uning ijodida katta burilish yasaladi. Postanovkachi rejissyor sifatida yaratgan Taqdid, Tubanlik, Aldangan ayol, Muqaddas burj, Ajal jodusi, Gumrohlar kabi filmlar mafkuraviy xarakterga ega bo'lib, milliy g'urur, sadoqat, vatanparvarlik tuyg'ularini yoshlarga yanada chuqurroq singdirib, tomoshabinlar e'tiborini tortib kelyapti. Hozirgi kunda bu rejissyorning filmlarida suratga tushish har bir aktyor uchun katta sharaf hisoblanadi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Shuhrat medali sohibi, aktyor, kinorejissyor Hilol Nasimov. Hilol aka, bilasizmi? Intervyuga tayyorgarlik ko'rayotganimda mening e'tiborimni sizning ismingiz tortdi. Bilmadim, bu haqida eshitganmisiz yoki yo'qmi, lekin raqamshunos mutaxassislarning fikricha, ismimizdagi har bir harf biz haqimizda ma'lum bir informatsiya, ya'ni ma'lumot berar ekan. Shu sababli men ismingizdagi harflarni o'rganib chiqib, quyidagi ma'lumot oldim. Ijozat bersiz, o'qib bersin. Ismingizdagi birinchi harf sizni hayotda faqat o'z kuchiga va bilimiga ishonadigan, yoshligidan mustaqil bo'lishga intiladigan, odamlarning fikriga ta'sirchan inson deb ta'riflaydi. Ismingizdagi ikkinchi harf, ya'ni I harfi sizni hayotga real boquvchi inson bo'lishingizga qaramay, romantik tabiat deb ifodalaydi. L harfi ismingizda 2 marta uchraganligi sababli bu xislatlar sizda kuchli rivojlanganidan dalolat beradi. Ya'ni siz atrofdagi go'zallikni o'zgacha nozik did bilan his qilar ekansiz. O'z bilim tajribangiz bilan o'rtoqlashni xush ko'rar ekansiz. San'atga ham qobiliyatingiz bor ekan, bu shubhasiz. Va nihoyat O harfi siz pulni aql bilan sarf qila olishingizni ma'lum qiladi va bu harf sizdan doim intuitsiya, ya'ni ichki sezgingizga quloq solishingizni talab etar ekan. Xo'sh, bu ma'lumotlar qanchalik haqiqatga yaqin deb o'ylaysiz? Men qoyil qoldim hozir, chunki bu hayotimda mana hozir 53 ga kirgan bo'lsam, birinchi marta hattoki men o'zim ham nimagadir bu ma'lumot bilan to'qnashmagan ekanman. Men hozir bu ko'rsatuvga kelganimdan qanaqadir bir ko'tarinkilik bilan ketishim ta'minlandi desam mubolag'a bo'lmaydi, bilasizmi? Lekin buni qayerdan oldingiz? Men hayron bo'lmam. Ko'rib turganingizdek, internetdan unumli foydalanish mumkin. Qaray, faqat men hali salbiy tomonini ko'rsatish kerak emas ekan. O'z rejissyorlik filmlaringizni adashmasam 2006-yildan olishni boshlagansiz, to'g'rimi? Yo'q, men sal oldinroq boshlaganman. 2003-yilda Yodgor filmini Ofir G'ulomov Yodgor qissasi asosida, bu ham o'sha O'zbek kino milliy agentlik buyurtmasi asosida. Lekin 2003-yil ham yoshingizga nisbatan juda kech hisoblanadi. Nima uchun ertaroq boshlash imkoni bo'lmagan? Ajoyib savol. Bilasizmi, hozirgi san'at va madaniyat institutini imtiyozli diplom bilan bitirganimda ham mana rejissyor assistent qilib olishga ham qanaqadir botinishmagan. Bu 3 ta film davomidan keyin sizni sinab, keyin shtatga olamiz deyishgan O'zbek filmda. Shu davr menga juda ham bir katta saboq bo'ldi. Nimaga men mustaqil film olish jarayonini kechroq boshladim? O'zbek kino milliy agentligi tomonidan o'sha mablag' ajratilish borasida Taqdid filmiga ssenariy yozgandim. Kichkinagina qisqa metrajli film. Shunda O'zbek kino milliy agentligini raisi menga bunday qaradiladi. Sen VGK bitirmagansan? Yo, bitirmaganman. Necha yoshdasan? Ha, shu 35 yoshdaman.
İngiliz dilini bilesem mi? Yok bilmiyim ben. Nemis dilini çiğ? Yok bilmiyim ben. Bunlar ne dahli var? Sen, şimdi bilgeninde bize sana şu tecrübe almıştık ya, Germaniye'ye mi? Çünkü başka bir devlet ki yönetirdik. Şimdi ben dedim, ya ben uzunluğum bir kısa metrajlı film bile uzun sinema okuyacağım. Sen, ben 39 yaşımda süratki alışı başlayacağım ben, dediler. Bilesin mi, bana az gene teyri bunlar. Ben dedim, ya ben 25 yaşta yem süratki alacağım, bizim rejissörlerimiz var. 24 yaşta, lakin hazır ki künge gelip, hatta ki 20 yaşlı ben uzunluğum şahsen studentlerim, şuna hangi bir filmini alıştı, hatta ki hükümetimiz tamamen itiraf kılıştı. Ben de mahçımın ki, bu elbette bir imkaniyet veriş gereği, imkan derecesidir. Lekin şu malum vakti otkandan ki gen, 2003 yılı gelip, şu Gafur Olam kısası asasında Yodgar filmini suratka ögenme. Sen yeliyemezsin, sen kana kabala çıktın. Nege akır bu emadiyen godakini anasını acıratıp, tentirav yürüpsen, men endi bunga nima beraman? Hozirgi kunda diniy ekstremizmga qarshi yaratgan qator filmlaringiz bilan xalq e'tiboridasiz. To'g'risini aytish kerak, sizning kinofilmlaringizni tomosha qilgan har bir inson o'zini juda og'ir his qiladi. Sizningcha odamlarning e'tiborini biror bir muammoga qaratish uchun ularning ko'zini qo'rquv orqali ochish kerak deb o'ylaysizmi? Bilasizmi, Feruza? Bu avvalambor bu yo'nalishda film ishlash juda ham og'ir. Kasallikni yashirsang, istmasi oshkora qiladi. Demek ki biz bularning shu illatini hozirgi kunda kelib, hozirgi kunga kelib ochiqdan ochiq ko'rsatishga majbur bo'lyapmiz. Chunki biz o'rab gapirgan gaplarimizdan qaysidir bir bizni yoshlarimiz tushunmay qoladi. Shuning uchun ham siz aytayotgan gapingiz albatta bularning o'sha eng o'sha jirkanch tomonlarini ochib berish kerakmi degan gapingizga men hozirgi kunda ha deb javob beraman. Farzandlaringizga nisbatan ham shunday tarbiyachimisiz? Men hech qachon telefonni olib, qaysi saytga kirib olsam kirmayman. Chunki men aniq bilaman, bo'ladi bunga nisbatan mafkuraviy immunitet hosil bo'ldi, shakllandi. Nazoratni biz yoshlikdan qilib kelishimiz kerak, lekin mana bu shakllangan balog'at yoshida endi bularni o'sha azgina shaxsiyatiga tep qo'ymasligimiz kerak. İmkon berishimiz kerak, o'zligini menini ochishiga va mustaqil fikrlashiga. Ajal jodusi filmida o'g'illaringiz bosh rollarni ijro etishgan. Aytish kerak, ular o'z obrazlarini juda mohirona, ta'sirli darajada yaratganlar deb o'ylayman. Nazarimda ular sizning yuzingizni yerga qaratmaslik uchun ham tuni kun tinimsiz uyda ham repetitsiya qilgan bo'lsalar kerak, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri gapni gapirdingiz, chunki bir rolni yetilishi uchun bir xil o'yladiki, ba'zi bir xususiy kinofilmlarda bir suratlarga tushadigan bir aktyorlar bor. Men hozir ikkita falon joyga borishim kerak, ikkigacha olinglar deydi. Lekin undan keyin falon joyga borishim kerak. Odam bir ruhan tayyor bo'lish kerak-ku bu narsaga. Bilasizmi, men kirish imtihonlariga tayyorgarlik ko'rganimda endi bir she'rni yodlaganman. Shohi Mardon degan. Shunda shu Shohi Mardon so'zi men shunaqangi bir aktyor menga Javlon G'ofurbekov meni tayyorlaganlar-da. Oddiy bir o'sha Shohi Mardon so'zini hech qazo olmagan. Sen bu narsani ko'zingni oldiga his qilgin. Shohi Mardondan ana oqayotgan suvlarni, suvlarni shildirashi bormi, qushlarni sayrashi bormi, hammasini shu bu muhitni bir his qilish kerak. Bu muhit ko'zingda ko'rinish kerak. Shu Shohi Mardon so'zida shularni hammasi bir mujassam bo'lsin dedi. Shohi Mardon, Shohi Mardon, Shohi Mardon deb baqirib chiqmaydi.
demoqchiman ki bu yetilish kerak ekan. İnsan bunga ruhan tayyor. Bir keldi keyin shu shohi mardon qanday go'zal bu diyor. Masalan bitta shu misrani etish uchun qay darajada tayyorgarlik ko'rish kerak ekan. Har bir aktyor shunga tayyor kelish kerak. Siz aytayotgan jabhada o'sha men ssenariy yozganimda o'qitganmanda ular o'ylanib qoldi. Qana qilamiz? Shu men lekin bir narsaki men ularni ortiqcha repetitsiya qilishim kerak emas, faqat ularni o'sha ruhan tayyorlab borishim kerak. Bularni o'sha suratga olish jarayonigacha deyarli har kuni chaqirib, mana shunaqangi bir suratga olish guruhi bilan o'tirgim, ssenariyda bo'lmagan boshqa epizodlarni men bir berardimki, shuni qanaqa ijro etadi. Lekin ssenariydan emas, ssenariyda bo'lsa qotib qolmasin degan fikrni. Bir xil joyda ba'zi birda agar ketma-ket, agar dubl ketdan dubl olsangiz, aktyor qotadi. Keyin uni hech qanaqasiga o'shani aliga aynan o'sha ichki dunyosini ochib beradigan holatga olib kelish mumkin emas. Yoki bo'lmasa juda qiyin bo'ladi. Qiziq, bu jarayonni turmush o'rtog'ingiz shunchaki tomoshabin yoki kinotanqidchi bo'lib kuzatganlar? Men sizga boshqa narsani aytaman. Film suratga olindi. Buni o'sha qora material holatdaligi biz endi ukladka deymiz, lavlarni qimirlashiga qarab so'zlarni boshqatdan joylab chiqish jarayoni bor. Ana shunda o'sha ayolim filmni ko'rib jim bo'lib qoldi. Chiqib ketdi. Qanchadir vaqt o'tdi, boshqildi, bolalarim ham hayron. Nimaga biroq sana qilmasa bolalarimni qiynabsiz degan fikr edi. Meni o'zim qiynalganman bu jarayonda. Shaligi go'ri tepasida ufada ovo biz geografik hududdan boshqa geografik hududga boriladi, undan boshqasiga boriladi. Hammasini bir shart-sharoit ichi o'zgacha. Endi shunaqangi chivillari chaqib tashayotdi. Bu haligi spreylari bor, sepib bir chivin keltirmaydigan. 2 minutdan keyin yana chaqiradi. Ko'kartib tushgan momatola qilib tashlagan. Endi yuz kerak-ku, yuzini ehtiyot qilgan deyman. Iloji yo'q, men demoqchiman. Shunaqangi bir qiyin sharoitda, lekin chivillarni chaqishiga ham e'tibor bermasdan, boshqa qilmasdan o'sha dot deydigan sahnalari bor. Nafaqat suratga olish jarayonida, undan keyin har gal montajda ham shu joyni ko'rsam o'zim chida olmayman. Balki o'zimdan o'tkazaman. Dada! Bo'lmasin dadamdan olib ketishimiz kerak. Ijod qilishga sizni nima undaydi? Hayotda qaysidir bir voqelik menga ta'sir etsa yoki bo'lmasam kutilmagan bir hodisani ko'rsam yoki bo'lmasam albatta ko'pchilik bilish kerak bo'lgan narsani his qilsam, ana shu men uchun mavzu bo'la oladi. Film ssenariylarini asosan qaysi payt yozasiz? Ertalab 5 gacha bo'ladimi? 6 gacha bo'ladimi, uxlamaydigan turlarim ham bo'ladi. Kelib qolganda hali ketiladi-yu, ilhom. Shunda kun bo'ladimi, tun bo'ladimi, farqi bo'lmay qoladi. Kinofilmlaringizda suratga tushish uchun aktyorga mahoratdan tashqari yana nima kerak? Qalb va hayotiy tajriba. Qanday dam olishni yoqtirasiz? Maroqli. Nimadan quvonasiz? Qo'pol qo'yotgan bir daraxtni bir kesib, bir shakl bersam, undan quvonaman. U men uchun quvonch uchun jumbanga katta bir narsa kerak emas. Nimaga yoki kimga vaqt doim yetmaydi? Ijodkorga vaqt doim yetmaydi. Hayotdagi shioringiz qanday? To'g'ri so'z bo'lish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni kinorejissyor Hilol Nasimov. Siz hamkasblaringizning ijodini ba'zan juda keskin tanqid qilasiz. Hattoki xalqaro kinofestivalda Gran-priga sazovor bo'lgan bir o'zbek filmini nomidan tortib syujetigacha juda shafqatsiz tanqid qilgansiz. Siz ham o'z kinofilmlaringiz bilan xalqaro festivallarda qatnashganmisiz? Xalqaro festivallarda namoyish etilgan va o'sha laureat bo'lib qaytgan. Misol uchun, agar men G'ayriddin vakili bo'lib filmlaringizni tomosha qilganimda meni qo'rquv bosgan bo'lar edi. Xorijlik muxlislar filmlaringizni qanday qabul qilishgan? Anapa Kinoshok kinofestivalida shu meni filmimni namoyish uchun kirib bordik. Zalda bir qanaqadir bir yarim zal to'laydi.
namoyish qilishdan bir ikki og'iz so'zni gapirdik, o'tirdik. Oldingi filmda bir ijodkorimizning filmidan hamma chiqib ketgani uchun, faqat o'sha juri a'zolarigina qolgani uchun bizning filmimizdan, demak, bu hozirgina aytgan narsangiz mentaliteti boshqa yoki bo'lmasam bir g'ayridin vakillar qanday buni qabul qiladi. Endi tapir-tupir bo'ldi bir ikki og'iz gaplar. Borgan sari jimjit bo'lib qoldi. Mirza kamaram o'tirib bizadi, hattoki orqaga qarashga ham botina olmayapmiz. Ular ham ichkaridan o'tyapti, meni ham ichimdan o'tyapti. Film tugadi. Chiroq yondi. Jimjit. Keyin oxiri majbur bo'ldik. O'rnimizda shunda tursak, to'la zal hammasini ko'zda yosh. Bu anapada bo'layotgan narsa. Keyin birdan shu darajada qarsak chalishdi, shu darajada qarsak chalishdi. Lekin biz nima qilishni bilmaymiz, o'zimizda unaqangi bir o'zimizni yo'qotib qo'ydik qaysir ma'noda. Qarsak chalib to'la zal tashqaridan chiqsak, ular bizani oldimizdan bu yoqdan asosiy kirish joyida poylab turib, yig'lab hammasi o'rib olgan, savol shunaqangi. Bilasizmi, 1.5 soatda eng mashhur odamga aylanib ketdik. Nimalar deyapsiz? Axir uning yoshi sizlar ham katta-ku. Hech qachon bunday bo'lmaydi, hech qachon. Gumrohlar filmining tasvirga olish ishlari Amerika Qo'shma Shtatlarida ham bo'lib o'tgan. Aytingchi, amerikaliklar, bu yerdagi vatandoshlarimiz sizning bu mavzudagi film olish istagingizni qanday qabul qilishdi? Kerakli savol berdingiz. Biz o'sha Mirza akam bilan birinchi o'sha tarixiy film olish uchun qaysidir ma'noda ularning o'sha texnologiyasini o'rganish uchun yoki bo'lmasam ularning o'sha prodyuserlar bilan uchrashish uchun o'sha Mark Dacascos va Pit Almond taklifi bilan Amerikaga borgandik. Birinchi borganimizda bu haqida film hali olish niyati yo'q edi. Ko'rib vatandoshlarni ko'rganimdan keyingina bu filmni olish menda istak paydo bo'ldi, bilasizmi? Chunki o'sha gumrohlar filmidagi barcha personajlar prototipi 85% haqiqat. Turkiyada bo'lgan holati ham, Amerikada bo'lgan holati ham. Hattoki men ijro etgan obrazimni ham prototipi bor. Lekin o'zini o'ynatsam bo'lardi. Lekin bilasizmi, bir uydigilari rozi bo'lmasdi. Uydigilari gapirasman, sizga aytaman, uydigilari umuman uni kechirasiz, odam onida ko'rmay qo'yishgan. U tirimi, o'limi uni xabar bo'lmadi. Dunyoda bundan ortiq fojia bo'lmaydi. Men buni o'sha film orqali gapirganman. Hech kimga kerak bo'lmay qolsa inson, demakki buni umuman to'xtagani bo'lar ekan. Oila bo'lmagan odam har qanday yutug'i bir tiyin. Mana shunaqa deb hisoblayman. Lekin bu prototip menimcha samolyotda jon beradi, to'g'rimi? Jon beradi. Buni o'zi bilar edimmi? Yo'q, badiy to'qima ham bor-ku. Ko'rsatuvimizning nomi Suhbatda sayohat. Tabiiyki, biz qahramonlarimizning sayohatlari bilan qiziqamiz. Bilaman, siz juda vatanparvar insonsiz. Lekin shunga qaramay, qaysi mamlakat sizda iliq taassurotlar qoldirgan? Men endi haqiqatan ham juda ko'p joylarda bo'ldim. Hammasini bir o'ziga yarasha bir, bilasizmi, go'zalligi bor. Go'zalligini his qilish kerak. Chunki bu yer kurrasi naqadar rang-barang, ligini his qilish kerak. Men demoqchiman, qatki borsa ham o'sha joyi, hududni baland pastini inson ozgina bo'lsa ham o'rganib borish kerakda. Endi o'tdagi o'sha xalq nima bilan nafas oladi. Malaziyaga borganimizda bir qiziq voqea bo'lgan. Endi biz Orolga bordik. Orolda o'zimizcha haligi bir narsalar olganmiz, endi dam olamiz deb o'ta stollar qo'yilgan.
stollarga o'sha banan bo'ladimi, mevalarimizni qo'ydik. Endi biz endi cho'milamiz, baliq tutamiz degan fikrda bizda. Qo'yib endi rasmlarga olib kelsak, bir mahal bunda qarasak, stolda banan ham yo'q, olib kelgan biron bir mevalarimiz biz endi kimdir o'g'irlabdi deb qarab bizda. Qarasak, narida o'tirgan kichkina-kichkina maymunlar tushib, hammasini o'g'irlab olib kelib, hammasidan yeb o'tiribdi. Biz jahlim chiqishi uniga xursand bo'lib ketdik uni ko'rganimizda. Keyin Ali mani jiyanlarim ham bor edi. Keyin biz uni ko'rmayin darro rasmga olishga tushib ketdim. Uni bir videoga olmoqchi bo'lman. Aks bo'ladi, shoshganda ketib qolmasin desam, ya qayta ketib qoladi, sekin-sekin kirib kelishdi. Mani jiyanim o'zi bunda oldiga borib qolib, bittasini ushiman dedi. Bilasmi nima bo'ldi? A bu marchga bu bolasi degan u kattaroq bir to'da boshir bo'lsa kerakdi. Shunaqangi tashlandi. Sal qoldi qochib qolishga bo'lmasam shunda yirtib tashardi basharasin. Demoqchiman, mana shunaqangi bir holatlarga tayyor bo'lish kerak ekanda. Men baliq tutishni juda ham yaxshi ko'raman. Baliq tutib biz, ko'pchilik biz bir mahal baliq elindi. Xursand bo'lganimda shunda baliq yopishaman dedim. Haliga o'sha qora tanli bizani boshlab borgan. Oyoq keldi, baqirdi, to'xtatdi. Men nimaligini tushunmadim. Shunda qarasam, keyin oyog'ingni yechdi, oyoq kiyimini yechdi. Haligini ushab turib, bosib turib anaqani chiqazib qalmoqni uni olib suvga tashladi. Keyin bilsak, bu zaharli baliq ekan. Ushasiz qanaqadir shuda sizda bir qanaqadir bir toshmalar toshib ketar ekan. Biz yanvar oyida borganmiz, dekabr oxirida borganmiz. O'tdi, endi shu daraja issiqki, endi 35-40 gradus, lekin chida bo'lmaydi. Suvga kirsangiz o'sha Hind okeani bir qaynoqday tuyuladi. Qaynoq deb o'ylaysiz. Endi mashti cho'milamiz. O, jellyfish deb bu aliga o'sha meduzani o'sha chaqadigani. Biz o'zimizcha yechinib cho'milsak, ular o'zi kimda cho'miladi? Bular nimaga buni endi to'g'ri opto agar bir yarim soat tursangiz, ekvator kuydirib yuboradi siz. Biz endi shab kelgan, shuning uchun bo'lsa kerak desek, yo'q, uning uchun emas ekan, o'sha aynan o'sha kelib qolsa, o'sha meduzalari o'sha zaharli chaqishi mumkin ekan. Sayoq o'zining qiziqishlari ish faoliyatidan kelib chiqqan holda sayohat rejasini tuzadi. Siz ham syomkadan bo'sh vaqtingizni o'zga yurtda qanday o'tkazasiz? Qora dengizda bir kun men suzishni yaxshi ko'raman. Kechqurun o'sha festivallardan biriga borganimizda chiqdim-da, kecha suzamiz, ertalab vaqtli uyqudan uyg'ongandan keyin dengizdan shamol kelib turibdi. Borib uzoq qizdiman, hamma qayt dedim. Endi bir mahal qarasam sana uzoqroq borib qolgan ekanman, endi sokin-ku baribir. Akula kelyapti. Endi men bor kuchimni ishlatib bo'lganman-ku. Orqaga qaytishim kerak. Qay darajada tez qaytishim kerak endi sohilga? Shunaqangi suzyapman, qani endi qirg'oqqa yetib kelsam de. Xuddi ketimdan hozir yetib kelib bo'ladi. Bir ikkita bir rus ayollari bor edi. Ular nima bo'ldi ekan? Bunda qarasam, haliglarni oldiga kelib qolgan. Ayollar qiyqirib, haligi xursand. U delfin ekan. Endi mening ko'zim endi o'sha qatta endi u delfinni suzg'ichi ekan-da. Endi ular uni biladi, bilaman, qora dengizda akula bo'lmasligini. Lekin o'sha paytdachi, bilasizmi, bir akula deb ko'rinib ketdi-da, bilmayman. Bir intervyungizda har bir rejissyorning gullagan bir davri bo'ladi deb aytgansiz. Demakki, vaqt o'tib, siz ham ikkinchi planda bo'lib qolishga psixologik tomondan tayyor ekansiz-da. Yo'q. Yo'q. Albatta yo'q. Ijodkor bor ekan, doim ijod qilishni xohlaydi. Mana Shuhrat Abbosov 85 yoshda mana filmlar olyaptilar. Yoshlarga yo'l bo'shatishim kerak emas degan so'z emas, yo'q aslo. Ijodkor ba'zi bir o'sha filmlardan manfaatdor bo'lib yoki bo'lmasam shu ko'rinish boshqa o'zgartirmayman degan ijodkor, bu qotib qolgan ijodkor bo'ladi.
buna ijodkor tezroq nafaqaga chiqib ketgani ham ma'qul, lekin o'z ijodida o'sha kamchiliklari bilan bir yangiliklarni bir izlab ijod qiladigan ijodkorlar ijod borasida qaramasin. Bilaman jurnalistlar va umuman ijodkor insonlar nima uchun faqat bir mavzudagi filmlar olasiz degan savol bilan sizga tez-tez murojaat qilishadi. Lekin mening bunday beradigan savolim sizga yo'q, chunki siz yaratayotgan filmlar har birimizni ogoh bo'lishga da'vat etib, qaysidir ma'noda yurtimizda tinchlikni, osuda hayotni ta'minlab beradi deb o'ylayman. Hilol aka, o'ta band bo'lishingizga qaramay ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'linglar.